Dasturxon va uyingizni необычно bezatmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Sharikni olib, ichiga sizga hadya qilgan gullardan solib, suv bilan to'ldiring. Морозилка ga muzlatib olib, videoda ko'rsatilgandek ichimliklaringizni прозрачный idishga solib, ushbu gulli muz sharikchalari bilan bezatib chiqing. Sevgilingiz hadya qilgan gullar ko'proq tursin desangiz, ularni videoda ko'rsatilgandek kesib, shoxlarini teshib chiqing. Suvga muz bilan shakar solib qo'ysangiz, uzoq muddat sizni xursand qilib turadi. So'lib qolgan gullaringizni tashlashga shoshilmang. Yaproqlarni ajratib, духовка ga qo'yib quritib oling. Qurib chiqqan yaproqchalarni mana shunday xaltachalarga solib, bir ikki tomchi ароматизатор tomizib, uyingiz va kiyimlaringizni orasiga qo'yib chiqing. Ikkinchisi, oddiy shamlarni bug'li ванночка ga eritib olib, gullaringizni videoda ko'rsatilgandek kesib, orasiga зубочистка qo'yib chiqing. Eritilgan sham ichiga har bitta atirgullarni botirib oling. Ustidan yaxshi ko'rgan духи laringizni sepib, баночка ga solib qo'ysangiz, tremolaringizni oldini chiroyli qilib xushbo'y hid taratib turadi. Ароматизатор laringiz tugab qolgan bo'lsa, ichiga tuz, kiyimlaringiz uchun xushbo'y konditsionerdan solib qayta ishlating.